Ha, xo'p. Rahmat. Ip uchun, arqon uchun demoqchi. Yaxshi bo'pti, xayr. Rahmat. Arzimaydi. Hammaga salom do'stlar. Bugun biz birgalikda Minecraftda hozir men arqon olib ketayotgandim. Kim eshik ochib ketdi? Arqon olib ketayotganimda kerak edi. Qaysi tarafda edi? Mana tarafda. Qo'shni qishloqdan arqon so'rab turgandim. Jitillar, anaqa bizdagi jitillar so'ruvdi-da. Sizlarga olib beryapman hozir. Qo'shni qishloq yaqin. Men 2026-yilda qurgan. Bu yerda tugmasi qani? Tugmasi qani bu yerda? Qaysi bir olib tashladi ekan? Vo, mana meni mushugim. Shuni boshqaniki. Boshqaniki qo'rqimdan kelardi, bo'lmasa. Meni mushugim bo'lsa orqamdan kel. Tanimayman seni. Undan ko'ra eshikni buzib kiraylik. Tugma yo'q bo'lsa. Kerak bor. Qiynalib, eshikni sindirib o'tirgandan ko'ra yer teshib kirib qo'yib bo'ldi. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q-ku. Bu yerda ko'rinar ekan. Ana bo'lmasa. Loy. Uni sakrab chiqaman, o'tik esa keyin o'sadi. Qishloqlar men sizlarga olib keldim arqonni. Ikkita arqon. 4-uyda keldi, menimcha. Taq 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 taq. Nur bormi? Ha, bor ekansizlar. Men ikkalangga arqon so'ruvdim, keling. Oh. Bo'ldi, charchadim. Tur yo'ldan qoch. Va mening mushugimmi deysan? Hozir seni ko'chada ko'rmadimmi? Voy, kechqurun ham tushyapti, qaranglar. Sen uyingda nima qilyapsan? Bumush uxlab ortdi o'zi. Fu, yasasyapti. Mana musurka, mana shu ichida musurkalar bor-da. Kimdir cho'chqani go'shtini musurka qilib tashlab yubordi. Ustidan cho'chqani go'sht musurda. Qaranglar, kechqurun tushgan osmonda yulduzlarni qaranglar. Uxlash kerak. Ha qo'y. Hamma yeb tasha o'tlarni. Porra. Shuni ularga biz narsa qurib bermoq, men narsa qurishim kerak edi-da bugun. Ular qishloqlarga. Lekin kech tushdi. Divandan qoch. Uxlab borish kerak. Prosta uxlab borish kerak-da. Ertalab bo'ldi nihoyat. Sen ertaga tushib o'tirdingmi? Endi men qishloqlarni bugun qo'riqlashim kerak. Narsa qurib berishim emas, qo'riqlashim kerak. Shuni kiyib oldim. Voy. Ishtonni ko'panku. Oy. Kimni o'lamsan? Mayli, hozircha kiyib olar ekanman. Bu himoya qilaman kechquruni bilan. Yaxshi. Bunisini Oyul. Bo'lmaydi. Bittalab kiyib o'tirish kerak. Sindirib to'g'rilasa bo'ladi. Eskirganda endi u ham yangilash kerak-da endi. Qalqonimiz yo'q, pichog'imiz bor. Pichog'imiz qani? Mana shuncha narsa yiqqanman-da. Hayron bo'lmanglar. Prosta yiqqanman-da men shuncha narsa. Qishloqlarning anaqasi menda ko'p tuxumlar. Bo'lib chiqish kerak. Bugun qishloqlarni meni eshikdan chiqishini kutib olyapsan. Bugun men sizlarni himoyalayman. Sen qaysi qishloqdan kelding? Narigi qishloqda yashamaysanmi sen? Ayana kirgizganingiz-ku. Bora qarang, yuzlaringni eslab o'tirma. Hozir men hamma yoqda aylanib chiqaman, qani qayerda nimalar bo'lyapti. Qishloqlarga ish beraman. Mana ikkita qishloqi ish qilsin. Sen kallavaramisan? Ho, ho kallavara. Ha. Sen emas bu. Sen nima burchakka turasan? Bor, sen bitta daraxt ekib chiq. Tur. Voy, xo'p. Yo'qol. Orqamdan yur demadimmi? Daraxt ek dedim. Ya'ni tursang o'lasan hozir. Nima qilyapsan? Tur, sen ham ishga chiq. Voy, kirkam topganman-ku. Kirkam kerak bo'ladi. Sariq mishak, sariq mishak. Kirkamiz ham qaysi birini sindirding shunday chiroyli daraxtni? Men da anavi sindirgan emasmi? Sen qoch meni uyim tagidan, qoch. Hech bola yo'q senda. O'zim kirkichamni olay, kirka. Bu mening kirkam kelib bo'ladi endi. Ketdik, domlardagini ko'rib chiqamiz. Tur, ishga chiq, ishga chiq. Tur, o'qi, ishla. Sen eshikni ocha olmaydigan tupoysanmi? Tupoy. Endi bu uyga kirib ketgan. Bu seni uying emas. Sen ham chiq, sen ham chiq, ishla. O'lib qo'ydim bittasi. Chiq ishla. Chiq ishla seni. Uch marta ursa o'lib qolasizlar. Senga gap yoqmadimi deyman-da. Tekinga kirgizanim esingdan chiqdimi hammangni? Tekinga qishloq olgansan. Tekinga shuni chiq, chiq. Ey, yo'qola, chiqmayman, chiqmayman. Ishlamayman men. Chiq. Ajab bo'lsin. Nima sen turibsan? Sen ham shunday qilaymi? Yo'q, to'g'ri yetmaydi. Nima sen sirasi o'rganib qolibsanmi hali sen? Bu yoqqa kelsin. Bu yoqqa qanisa shlyapa, sasiq shlyapa. Endi qaytib ajrataman bularni. Qaysi biring eding? O, senmiding? Nima? Nima qilyapsan? Senmiding? Nima qilyapsan? Qaysi biring? Hozir bitta uraman, shuning o'lasan, shuning bilan. Ana bo'lmasam meni topolmaydi deb o'ylayapsan. O'lsang o'lmang. Shu znaniyam to'g'ri. Bu yerda hech kim qolmabdi. U sal qoldi. Qo'rqib ketdim. Qisqa yo'lda endi. Men senga boya nima dedim? Tarix ek dedim. Ek bor. Anlar nima qilib turibdi endi ikkinchi etajda? Chiqasing yo'qmisan? Yashirin lekin yashirin. Baribir ham topib bo'lsa ham ishlaysan. Eshiklaringni o'zing kelib olib ketdi. Qo'rq, qo'yoqqa, borishlar, borishlar, tur yo'qol. Endi ikkinchi etajga yugurganini qarasin. Tur, oddiy qishloqqa. Tur sen. Tur yo'qol. Mana ketyapman-ku. Men kezib qochsan. Nima sen qarab tursan? Nima sen ko'rding? Nima sen ko'rding? Tur, hozir seni o'ldirib qo'yaman. Yaxshi, bu yoqdagilar ketgan. Mana uyda hech kim olmagan, ko'rib ko'ray. Ko'rib qo'yay endi. Toza turib, yaxshi turibdimi? Yaxshi turibdi, yaxshi turibdi. Yaxshi turmasdan qanaqa qilib turadi? Oh my goodness. Bugun qo'riqlashim kerak. Senga gap yo'qmayaptimi senlarga? E. E. Короче, do'stlar, kechqurun tushishini kutamiz. Qani. Hozir pauza qilib turaman, kechqurun tushgandan keyin qo'riqlaymiz ularni. Do'stlar, endi kechqurun tushdi. Men ularni qo'riqlashim kerak, uxlamasdan. Qolgan uylarni tekshirib chiqay. Bu eshigi nima yo'q? Bechora бомж bo'lib qoldimi eshigim yo'q. Mani uyda kim yashayapti? Nima tozalamagan? Ichini qarasi. Muncha tozalamaydi. Oh, endi shuni tozalashim kerakmi men? Qayerda qishlog'im zo'r. Sosyapti, sosyapti. Fu. Shunaqa ham. Sen uyingmidi bu? Sizni o'ttichi o'rgimchik to'rin. O'rgimchik paydo qiladi qurri. Nima yana? E? E? Qanaqa creeper? Hozir qanday mehmon qilaman endi? Bechora bularni uyi ham buzildi. Bu ishni ko'paytiradi, shular ishni ko'paytiradi. Do'stlar, endi ishimiz ko'p endi bizni. Uni uyni ham tozalashga, shuni tozalab qo'yganimda o'zi. Creeperlarni ko'rmay qolyapmiz-da biz. Tezroq ichkariga kirib olib. Bizni ko'rsa jahli chiqadi creeperni. Voy, pullarni qaranglar. Laq. O, mana uni uyini, o. Seni uyingmidi hali? Tozalab o'tirishing bo'lmaydi. Tur endi tozalash. Jinnimisan? Men tiqilib qolyapman shu yerga. Olib tashlasang ekan, o'zing tozalab yursang ekan. Men sendan narsa sotib olaman deganim yo'q. Ketib qo'yganini qara seni ko'chaga. Men senga uyqu bermadimmi? Tozalamaganingdan keyin uraman hozir seni. Jinnicha. Yerganda boshqa blok olib kelishimiz kerak. Mana yerga ham. Ungacha sen shunaqa uyda yashab turasan. Hozir mana bunaqa to'g'rilab. Bu bo'sh joy qolmadi. Bo'sh joyi qolmadi. Kravatingni qo'ymay turaman. Yashamay turadi. Kush creeper asabimni buzadi. Loyim qolib ketdi, loy. Shunaqa loyda yuradi endi. O'ylamaydi ular. Creeperlar. Shunday portlab yuboraveradi, bo'ldi. Yutmaydi-ku bu. Bechora shular uyini to'g'rilab qo'ya ajabi. Voy, bitta yetishmay qoldi. Shuni uxlab turaverasizlar endi. Bu endi qaysiniki edi? Ana uy. Nechinchi uy edi? 4. Hozir men qaysi uyni tozaladim? Mana shuni tozaladim. Bu nechi edi endi? Mana bu 4 bo'lsa, mana bu 3. Bu 1 ekan. Demak. Oppo, ay, men creeper deb o'ylabman. Yaxshimi sen bor ekansan. Yaxshimi sen ekansan. Yaxshi. Creeper bo'lma, creeper bo'lma, creeper. Biz qanday qo'riqlaymiz bir kishi bo'lsin. O, jamoalashib keldi, qoch. Voy bay. Kaç video shu joyda xayrlashaman demayman. Xayr. Voy.